Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Bugungi darsimizda ham o'quvchilarni qiynaydigan savollarga javob topishga harakat qilamiz. O'tgan safargi videomizda biz writing bo'yicha mana shu savolga javob bergandik. Ya'ni writing dan template yodlab kirsa bo'ladimi, javoblarni yodlab kirsa bo'ladimi degan savolga albatta ko'rishni tavsiya qilaman. Agar ko'rmagan bo'lsangiz, bugungi videoyimiz speaking bilan bog'liq, ya'ni speakingda ham xuddi shunday qilsa bo'ladi. Ya'ni speakingdan oldindan javoblarni yodlab kirish mumkinmi va qanday ball olish mumkin, bu to'g'ri ishmi umuman, mana shu savollarga bugun oydinlik kiritamiz. Demak, ushbu savolga o'tgan safargi savolga javob bergandik, ha va yo'q deb javob berish mumkin. Umumiy javob yo'q. Umumiy javob, ya'ni umumiy olib qaraganda yodlab kirish tavsiya etilmaydi. Iloj boricha o'zingizni javoblaringiz bo'lishi kerak, iloj boricha albatta natural bo'lishi kerak. Endi yodlab kirish deganda men qandaydir bir umumiy hamma savol uchun bitta narsani yodlab kirish degan narsani nazarda tutyapman. Aynan savollar bo'yicha qandaydir unik javoblarni yodlab kirish, endi bu boshqa masala. Deylik, qanaqa holatdagi o'quvchilarga nisbatan hozir beriladigan tavsiya, hozir tushuntirib bersam, ya'ni u o'quvchini vaqti juda ham kam qolgan, deylik, bir hafta yoki uch kun qolgan yoki bir kun qolgan o'quvchi vaqti, mana shu o'quvchi speaking imtihoniga, demak, tayyorgarlik ko'rmoqchi. Endi u o'quvchini holat shundan iboratki, u speaking qilmagan, speaking yaxshi emas, umuman speaking yo'q desa ham bo'ladi. Mana shu o'quvchi tayyorlanyapti, ya'ni speakingga tayyorlanyapti va endi imtihoni yaqin 2-3 kunda imtihon bo'ladi. Shu o'quvchi savol beryapti: endi men speaking hali chiqmagan, speaking gapirmaganman biror marta ham yoki gaplashmaganman, men shunaqa yodlab kirsam bo'ladimi degan savol. Mana shu o'quvchiga berishimiz mumkin bo'lgan javob: ha, mumkin. Ya'ni yodlab kirishingiz mumkin va bu narsa sizga tavsiya etiladi, chunki savollarga javob bermagandan ko'ra qandaydir javob bergan yaxshiroq. Chunki savollarga javob bermasangiz 0 ball olasiz, savollarga nimanidir gapirib beradigan bo'lsangiz qandaydir ball olasiz va bu narsa umumiy ballingizga qanaqadir bir pointlardan qo'shib berishi mumkin va mana shu pointlar sizni B2 olishingizga yordam berishi mumkin. Agar gaplarimga yaxshilab e'tibor bergan bo'lsangiz, B2 olishingizga imkon berish mumkin dedim. C1 olishga emas. C1 olish uchun to'g'ri, albatta, hammasi C1 chiqishi shart emas sectionlarni, balki misol uchun 3 qism C1, 1 qism B2 bo'lib umumiy C1 olish imkoniyati bor. Lekin speakingda yodlab kirib javob berib B2 olishni imkonsiz deb o'ylayman. Maksimal olishingiz mumkin bo'lgan ball bu B1 ni yuqori darajasi. Agar o'sha berilgan savol sizni yodlagan javobingiz bilan to'g'ri kelib qolsa, mabodo shunaqa bir variant bo'ladigan bo'lsa, shunda bo'lishi mumkin. Lekin aksariyat holatlarda yodlab berilgan javoblarga B1 dan past ball qo'yiladi. 20-30 atrofida ball olasiz. Bu ham yomon emas, albatta. Misol uchun deylik, 30 ball oladigan bo'lsangiz, 30 ni 4 ga bo'lib yuboramiz, ya'ni 4 ta section bo'yicha, ya'ni 7,5 ball bo'ladi. Bu o'sha umumiy ballingizga yana 7,5 ball qo'shimcha plus degani. Bu yaxshi. Kimdir misol uchun B2 ga ilashib qolish arafasida, agar o'sha speakingga o'sha 7,5 ball qo'shilsa, misol uchun 45 ball yiqqan bu yoqdan 3 ta section bo'yicha o'rtachasi, va mana shu 7,5 bilan u B2 ga ilashib qoladi, ya'ni 52,5 bo'lib B2 olishi mumkin. Lekin C1 haqida orzu qilmang. Agar siz mana shu speaking sectionidan ham yodlab kirib olaman deydigan bo'lsangiz, bu xato fikr bo'ladi. Mana shu o'rinda speaking bo'yicha bir ma'lumotni aytib o'tsam, ba'zilarda yanglish tushuncha bor, ya'ni sifr imtihon topshirganingizda speakingni AI baholaydi, ya'ni kompyuter baholaydi, qandaydir programma baholaydi degan tushuncha bor. Aslida u noto'g'ri tushuncha. Speaking imtihoniga berilgan javoblarni albatta inson baholaydi. Bu yerda tekshiruvchilar bor va ikkita tekshiruvchi baholaydi birdaniga, ya'ni bitta tekshiruvchi baholagandan keyin ikkinchi tekshiruvchi ham baholaydi va ana shu tekshiruvchilarni javoblari agar bir biriga yaqin bo'lsa o'rtacha ball olinadi. Agar bir biridan katta farq qiladigan bo'lsa uchinchi tekshiruvchi aralashadi va uchinchi tekshiruvchini javobi oxirgi javob sifatida qabul qilinadi, ya'ni sizga berilgan baho. Shuning uchun AI baholamaydi, balki inson baholaydi. AI to'g'ri sizga savollarni beradi, o'qib beradi, ovozingizni yozib oladi, lekin baholash qismiga AI javobgar emas. Mana shu narsani yaxshilab tushunib olinglar. Endi albatta manbalar haqida gapirib o'tish kerak. Qayerdan topish mumkin speaking sample javoblarini? Albatta Google'dan, juda ham ko'p narsa Google'da bor. Ba'zan o'quvchilarga hayron qolaman, shu research qilishni xohlashmaydi. Juda ham bir nima deydi, o'qituvchiga bog'lanib qoladi. Qaysi kitobni berasiz, tavsiya qilasiz,
mana shundan foydalanishsammikan, faqat shundan foydalanaman deb degan bir narsani miyasiga qo'yib olishadi. Juda ham ko'p narsa biz aytayotgan, biz aytmagan narsalar danda ko'proq narsa, biz aytolmagan fikrlardan-da ko'proq fikrlar Google'da berilgan. Mana shu Google'ga ozgina yozasiz va hozir ana shu narsani qilishni o'rgatib qo'yaman. Demak, Google'ga juda ham oddiy keywordlarni kiritamiz. Misol uchun IELTS speaking sample answers mana menga juda chiqib beryapti va bu yerda bir necha saytlarni ko'rishingiz mumkin. Misol uchun mana IELTS Buddy degan yoki IELTS Mentor, IELTS App va mana shu ichiga kirib bemalol u yerdan ko'rishingiz mumkin. Bu yerda hop, hozir mana hometown mavzusida mana bu yerda where is your hometown va bu yerda javob berilyapti. Misol uchun endi Hanoi o'rniga albatta o'zingizni shahringizni qo'yib ketasiz bu yerda va ozgina o'zgartirishingiz kerak bo'ladi baribir. Mana shu javoblarni yodlab olishingiz mumkin va umid qilishingiz mumkin, xuddi shu savollarga tushadigan bo'lsa, demak javob beraman deb. Endi agar tushmasa shunga o'xshash javoblarni ham berishingiz mumkin, bu ham yaxshi imkoniyat. Ya'ni umuman javob bermagandan ko'ra albatta mana shu javoblarni yodlab ham javob bergan yaxshiroq. Juda ko'p mavzular bor bu yerda va albatta boshqa bu yerda manbalar ham bor. Va mana bu yerda cue card, mana bu yerda IELTS speaking test deb berib qo'ygan. Misol uchun birortasini ochib ko'ramiz va speaking savoli ketyapti. Fast food haqida, mana bu yerda fast food haqida ketyapti savollar va hokazo va hokazo. Boshqa bu yerda nimalar ham bor, saytlar ham bor. Juda ham ko'p mavzularga kirib mana ko'rishingiz mumkin. Hop. Pastda mana javoblar ketyapti. Bu yerda ko'proq reklama ketib qolibdi. Ko'rish qiyin bo'lyapti. Hop. Va albatta bu materiallardan bemalol foydalanishingiz mumkin. Okay. Demak, mana shunaqa. Juda ham oson. Yozasiz, chiqadi albatta bu yerda. Ko'rib bemalol ko'rishingiz mumkin. Mana shu manbalarga qo'shimcha ravishda bizni Telegram kanalimizda ham PDF fayllar yuklanib boradi, aynan tushgan savollarga javoblar. Misol uchun mana the offer written papers va unga berilgan javob va hokazo va hokazo. Va mana shu fayl shakllarida practice test shaklida tayyorlab qo'yganmiz. Juda ham ko'plab practice testlar bor va ular mana shu manbalardan ham foydalanishingiz mumkin. Albatta linkni, Telegram kanaliga linkni videoni ostida qoldiraman, bemalol kirib ko'rishinglar mumkin bo'ladi. Okay, demak ushbu videoyimizdan xulosa yasaydigan bo'lsak, speaking imtihoniga template yoki sample answer yodlab kirsa bo'ladimi degan savolga ha yoki yo'q deb javob berish mumkin. Yo'q deganim, ya'ni umumiy ma'noda yuqori baholamoqchi bo'lgan, o'ziga bir ishonch bilan yaxshi topshirib chiqmoqchi bo'lgan inson albatta bu yo'lni dan bormasligi kerak. Endi imtihonga juda ham kam vaqt qoldi, 1 kun, 2 kun, 3 kun, 1 hafta vaqt qolgan insonlar umuman hali practice qilmagan, gapirish ko'nikmalari umuman yo'q. Mana shu insonlar endi bir haftani ichida ham birdaniga hamma skillarini, ko'nikmalarni rivojlantirish borish imkoniyati yo'q. Albatta uni boshqa ishlar ham bo'lsa kerak, insonlarni boshqa sektorlarga albatta qarash kerak bo'ladi ham. Shuning uchun tavsiya qilinadi mana shunaqa insonlarga, mayli yodlang, oxirgi chora sifatida shu narsani qo'llashingiz mumkin. Okay, mana shulardan iborat edi bugungi darsimizni videosi. Hammaga kattakon rahmat. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr. See you soon.